Juda yaxshi ovqatlanyapsiz, lekin vazn ololmayapsizmi? Unda bu videoni oxirigacha ko'ring. Yaxshi ovqatlanyapsiz degani siz sifatli ovqatlanyapsiz degani emas. Agar aynan shu siz uchun kerakli bo'lgan ozuqa moddalari, ya'ni oqsil, uglevod, yog' moddalari kerakli miqdorda oshqozon-ichak sistemangiz tarafidan o'zlashtirilmasa va jigar taraflama qayta ishlanmasa, bunda sizda sifatli vazn olish yuzaga kelmaydi. Yuqori hazm organlarida hazm jarayonlarini buzilishiga olib keladigan bir qancha kasalliklar bor. Gastrit, duodenit, GERD kasalliklari va bundan tashqari ichaklarni enterit, kolit kasalliklari va xolesist pankreatitlar, har xil turdagi gepatit kasalliklari, xoh u demak surunkali bo'lsin yoki virus etiologiyaga ega bo'lsin. Yetarlicha vaznga ega bo'lishingiz uchun siz to'g'ri ovqatlanishingiz kerak bo'ladi va yuqoridagi kabi organlaringizda muammolar yuzaga kelgan bo'lsa, ularni davolashingiz kerak. Oqsil zaxirasi yetarli bo'lmayotgan bo'lsa, oqsil preparatlari sizga yordamga keladi. Bu videoni semirolmayotgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying va sahifamga obuna bo'ling.